Rasulimiz aleyhissalom aytadilarki, qay bir kishi halol pokdan sadaqa qilsa, albatta Alloh taolo halol pokdan boshqani qabul qilmaydi. Sahih hadisda ta'kidlanyapti. Halol pokdan sadaqa qilsa deb turib orqasidan aytib qo'yapti. Alloh halol pokdan boshqani qabul qilmaydi. Aslida bu sadaqa ihson halol pokdan bo'lishi kerak. Kim mana shuni qilsa deyapti, Alloh u sadaqani o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Alloh o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Agar u bir dona xurmo bo'lsa ham Rahmonning kaftida o'sadi, hattoki tog'dan ham katta bo'lib katta bir savobga aylanadi. Xuddi biringiz toycha yoki bo'taloqni tarbiya qilganingizdek deyapti. Bu joyda bir nozik jihati bor, hadisda sharhi kerak. Alloh o'ng qo'li bilan oladi deganda Arablarda shunaqa odat bor ekan, biror bir narsani o'ng qo'li bilan olish degani o'sha chiroyli qabul qilish ma'nosida. Ya'ni Alloh azza va jalla o'ng qo'l bilan qabul qildi deganda mamnuniyat bilan qabul qilish, sovg'ani mamnuniyat bilan qabul qilishlikda aytir. Va kaftlarini orasida deganda bu ham majoziy ma'noda aytilyapti. Ya'ni Alloh taologa siz bitta xurmoni Alloh yo'lida sadaqa qilib qo'ysangiz, Rahmon o'z kaftini orasiga olib uni katta tog'da qilib yuboradi deyapti. Xuddi botaloqni boqib katta qilganda qadimoqchi. Ya'ni Alloh yo'lida qilgan sadaqangizni ozginasini ham Alloh uni ko'paytirib qabul qiladi. Ana shuning uchun Alloh haqqi azza va jalla buyurganidek ado qilishligimiz kerak. Zakot berilgan mulk boylik kambag'allar haqqidan poklanadi, ko'payishga sabab bo'ladi, turli ofatlardan saqlanadi. Hasan al-Basri naql qilishicha tobiinlardan uzot aytadilarki, Hassinu amvalakum bi zakat va da'u mardakum bi sadaqa va a'iddu lil bala'i du'a degan ekanlar. Ya'ni mollaringizni zakot berishlik bilan himoya qiling. Bemorlaringizni sadaqa qilishlik bilan davolang. Balolar to'lqiniga xokisorlik ila duo va iltijolar bilan peshvoz chiqing. Ya'ni o'sha zakot mana avvalda aytdik, himoya. Sadaqa baloni qaytaradigan narsa. Kasallikni shifosini qaytib beradigan narsa. Balolar kelganda duo qilish kerak deydi. Shuning uchun albatta zakotni berib borishligimiz kerak. Lekin Alloh saqlasin, mana shu zakotlarni bermasa ham u og'ir gunoh qilgan bo'ladi. Ham bir musulmonning haqqiga xiyonat qilgan bo'ladi. Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, "As-sakhiyyu qaribun minalloh, qaribun minannas, qaribun minaljanna, ba'idun minannar." Saxovatli kishi deyapti, Alloh taologa yaqin, odamlarga yaqin, jannatga yaqin, do'zaxdan uzoq saxovatli kishi. Wal bakhilu ba'idun minaljanna, baxil esa jannatdan uzoqdadir. Ba'idun minannas, odamlardan uzoqdadir. Qaribun minannar, do'zaxga yaqindir. Wala jahilu sakhiyun ahabbu ila Alloh min alimin abidin bakhil. Ya'ni o'zi johil bo'lib, ya'ni ilmsiz bo'lib, biroq sahiy kishi o'zi olim bo'lib, obid bo'lgan odamdan ko'ra Allohga mahbubroq deyapti. Sahiyni yaxshi ko'rarkanda Alloh haqqasi bo'lsin. Shuning uchun albatta ko'proq saxovatli bo'lishimiz kerak sizlar. Ayniqsa bugunlik ro'zalik kunlarida, Ramazon kunlarida ochlikda his qilyapmiz. Qo'shnimiz nima bo'lyapti? Qarindoshimiz nima bo'lyapti? Akukamiz holi nima bo'lyapti? Mana shunday narsalarda biz boxabar bo'lishimiz kerak. Keyingi paytda alhamdulillah mana shunaqa targ'ibotlar kuchayib, ko'pchilik saxovat yo'liga o'tyapti. Ko'pchilik saxovat qilyapti, lekin ana o'shini joyiga qilishni o'rganishimiz kerak sizlar. Bu ihson sadaqat yetim yesir beva bechora kambag'alda haqqi. O'shlarni topib bersakgina ado bo'ladi. Boyga berib qo'yish kerak emas. Muhtoj bo'lmaganga berib qo'yish kerak emas. Uni eng joyini o'zini topib berishligimiz kerak. Mana agarki Alloh saqlasin. Azizlar, boy bo'lib turganingiz bo'lsa, Allohga shukr qiling va zakotni berishlikda harakatida bo'lingki,
agar mabodo zakotni bermasak muttafaqun alayhi bo'lgan bir hadis bor. Vay. Ma min sahibi kenzin la yuaddi zakatahu illa uhmiya alayhi fi nari jahannam fayuj'alu safaiha fayuqwa biha jambahu وَجَبْهَتُهُ حَتَّى يَحْكُمَ اللَّهُ بَيْنَ عِبَادِهِ فِي يَوْمٍ كَانَ مِقْدَارُهُ 50,000 سَنَةً ثُمَّ يُرَى سَبِيلُهُ إِمَّا إِلَى الْجَنَّةِ وَإِمَّا إِلَى النَّارِ يعني پیغمبرمز علیه السلام aytibdilar ki kim bir boylik jamg'argan bo'lsa xazinasi bo'lsa boyligi bo'lsa uni zakotini ado etmasa qiyomat kuni o'tdan tamg'a qilinadi va yon boshiga peshanasiga hamda orqasiga bosiladi o'sha to'plagan narsasini o'tdan qilib va bu bir kuni 50 ming yil kunga teng bo'ladigan qiyomatga qadar davom etib turadi bir kuni 50 yil bizni hisobimiz bilan bir kuni o'sha to'g'ri mahsharga bir kuni 50 ming yil mana shu ish davom etib turar ekan shu tamg'a bosilishlik zakot bermaganga toki Alloh taolo keyin ularning o'rtasida hukm bo'lgunga qadar davom etadi. So'ngra u yo jannatga yoki dozaxga qarab ketadi. Ya'ni hukmlar tugagandan keyin. Shuning uchun albatta dinimizni ko'rsatmasida azizlar bu zakotni ado qilishligimiz mas'uliyat. Mana hozir Allohga shukr qilib bu kunlarda bir hisob kitobingizni chiqaring. Zakotni berishlikda bir harakatini qiling. O'zingizda bu haqida ma'lumot bo'lmasa, ahli ilmdan so'rash kerak. Men boshida ham aytdim, bu bir yilda bir marta bo'ladigan narsa, esingizdan chiqib qoladi. So'rash kerak. Domla, men nimalarga zakot beraman? Mana shuncha dunyoim bor. A bir xilgi xonadonlarda aytaylik, otasida ham alohida mablag' bo'lishi mumkin. Xotinda alohida mablag' bo'lishi mumkin. Farzandlarda alohida mablag' bo'lishi mumkin. Bu har bir boy bo'lgan balog'atga yetgan oqil kishi beradigan sadaqa o'zi berish kerak. Ba'zan oilani boshlig'i o'zinikidan berib qo'yadi-da o'ylaydiki, bo'ldi, hammadan bo'ldi. Yo'q, agar siz o'zingizda alohida mablag'ingiz bo'lsa, o'zingiz bering. Bu majbur bu, bu farz bu. Berishlik kerak. Zakot oltindan, kumushdan, savdo uchun boqilayotgan mol hollardan ishlab chiqarilayotgan barcha turdagi mahsulotlardan, naqd pullardan, do'kondagi sotiladigan ashyolar, u atrofa bo'lsin, kiyim-kechak bo'lsin va boshqa shularga o'xshash hamma narsalardan zakot beriladi. Yo o'sha sotilayotgan narsaning o'zining qiymatidan yo o'zini olib beradi. Kundalik asli hojatiga kiradigan narsalar qo'shilmaydi. Masalan, kundalik asli hojatga nima kiradi? Uy-joy. Uy-joy o'zimizniki. Yoki bo'lmasa avtoulov, bu ham hojat aslayamiz. Sog'on sigir, uy ichini bezash uchun qo'yilgan matohlar, bisotida o'g'il qiziga atalgan sovg'a sarpolar, yeyish uchun saqlab qo'yilgan oziq-ovqat mahsulotlari, mana bularga zakot berilmaydi. Zakot azizlar, tijorat molidan beriladi. Masalan, sizni ishingiz mashina furushlik. Mashina sotasiz olib. Uyingizda ikkita qo'shimcha mashina turgan bo'lsa, siz bu mashinani aylantirib sotib turgan bo'lsangiz, endi bu mashina sizni tijorat molingizga aylanib qoladi. Lekin minib yurgan bo'lsangiz, undan bermaysiz. Tursin. Nimaniki agar siz tijorat maqsadida qilib turgan bo'lsangiz, uni berasiz. O'sha narsalarda hammasi bir yil to'lgandan keyin hisoblab chiqilib, 40 dan biri albatta berilishligi kerak. Tijorat niyatida bo'lmaganga berilmaydi. Endi sexlaringiz bo'lsa, ishlab chiqarish korxonalaringiz bo'lsa, undagi dastgohlardan, ya'ni stanoklardan, boshqalardan berilmaydi. Chunki uni ishlab turibsiz. O'shundan chiqqan mahsulotingizdan olgan foydadan berasiz. Do'kondor bo'lsangiz, bir do'koningizdagi qolgan mahsulotlarni, o'sha qoldiqlarini bir hisob-kitob qilib qo'ying. Hammasini chiqarib zakotini bering. Inshaalloh o'sha keyingi yilga Alloh sizni yana mana shunaqa zakotga qodir qiladi. Kambag'alni qo'ynini ko'tarasiz.